Qolganlari kam. Qilmayman inkor. Hozir ko'cha kelyapti, turing. Ha, kelishini qarang uni. Gap boradi hammasi. Turing, turing. Yomonning chanchasi. Man aytma tirikligimni. Birinchi qavatda qolib ketdi yuragimni parchasi. Luqmon, Ha, Zulfiga ayt, Sayfulloni chaqirib yubor deyapti. Qolganlariga Xo'p, Tushundingmi? tushundim, tushundim. Gadayni ko'tini ayiraman. Ko'rinmay, toy, ko'rinmay turing. Yettinchi qavatda qolib ketdi yuragimni parchasi. Luqmon. Hay! Nima bo'lyapti? Qo'shiq aytyapti. Bitta nima sunnat to'ying bo'lyapti? Ovqat olib kelyapti, Jo'rjon. Hey, bu ovqatimni bor-ku. Bersang kuchuk yemay, tushundingmi? Bor Sayfullani chaqirib kel. Nima deysan unga? Gapim bor sekretni. Hay. Shishcherka. Uydirib qo'yaman. Ey, chiqaman, ko'zingni o'yaman. Baring ko'tingni ko'raman. Ha, Luqmon, Ha? kimni ko'tini ko'ryapsan? Qisib o'tiring siz ham. O'z tilning ko'tingga tiqaman man seni. Luqmon, o'z ko'tingni ayiraman bala. Chaqir dedingmi Sayfulloni? Aytdim hozir, срочно chaqirib yuboradi hozir. Tez tez tezlashtir, tezlashtir. Shoshilib turing.